Masjidni yonida yashashga yo'q demaysiz a? Yana центр da, atrofida maktab, bog'cha, institut, davlat idoralari-yu savdo markazlari bo'lgan. Undan ham zo'richi, tinch, bolalaringiz ko'chaga chiqib o'ynasa ham xavotir olmay o'tiradigan sokin joyda yashashga aniq yo'q deya olmaysiz. Shunaqa bo'lgandan keyin avval laykni, keyin gazini bosing. Bu yer turgan bitgani afzallik ekan u. Nimaga desangiz, xuddi shunaqangi yonidagi kottej ham sotilar ekan. Ya'ni aka ukam, opa singlim bilan qo'shni bo'lsam edi deb yurganlar uchun ayni muddao. Bitta maslahatlashib olishsa, keyin bir umr birga yashayverishadigan joy ekan. Umumiy maydoni 2 sotix joyga qurilgan, 7 ta xonasi, 3 ta санузел i bor ekan. Bino коробка holatida, lekin keyingi bosqich dizaynerlari, chizmalari ham tayyor. Alohida pul sarflab dizayner chaqirmas ekansiz. Gaz, свет, suv, kanalizatsiyada muammosi yo'q. Narxini esa 76 ming kami bor deyishmoqda. Ekrandagi nomerlarga bog'lanib, savdoni pishitaverasiz. Manzil esa Qo'qon shahar, G'ishtlik masjid yaqinida joylashgan. Shunaqa sharoitdagi joyni masjid yonidan uy axtarayotgan tanishlaringizni hammasiga yuborib qo'ying.